S23 Ultra oldin buni narxi nechi pul edi? 75 ming. 75 ming. Hozir nechi pulga oldingiz? 63 900. Bo'ldi, oching aka. Endi tez-tez ochib tashlaymiz. Nechinchi marta ochdingiz aka? Birinchi marta. Oldin qanaqa ishlatgansiz? 22 ishlatganman. 22 ishlatgansiz. iPhone umuman ishlatmaganmiz. iPhone yo'q. Yoqmaydimi? O'zi g'alati telefon, a? Kelmaydi, Samsungga kelmaydi. Yetmaydi Samsungga. Samsung legenda. To'ppa to'g'ri. Op. Qayerdansiz? Surxondaryo. Surxondaryo. Boysun. Nimaga shoshilib gapirasiz? Shoshilib turibsizmi? Pul ketganiga daralab qoldi. Aka, bunaqa qimmat S23 Ultra sotib olish uchun Moskvada nima ish qilish kerak? Tergami? Terlab ishlash kerak. Nima ish qilasiz? Brigadirman. Brigadir. Ha, bilinib turibdi.